Bugun biz Uchparchalik haqida qissa nomli asardagi eng cho'ng g'alaba qiluvchi Liu Bei, Haqqan tavsi Liu Shando to'g'risida bir paranglish baqayli. Liu Shandoni ozroq tushunib baqayli. Nimishqa bundaq deyman? Bu mazmun qiziqadigan do'stlar, meni banjo qilib qilgan ajrim uchun bir talax surganlarni aymay, mazmunning davomini anglaysizlar. Liu Bei nurg'unlarimizga o'xshashlar 28 yoshgacha hamda hech ishni boshqa ep chiqarmagan, biror kasbni qamlashtirolmagan, shu bo'r to'qib, elqi o'stangning daryoning yuzib qolgan bu bekalik bo'rini urib, shuningdan churuq to'qib, shuni setib bir hayotini qamdayotgan, o'zining turmushini qo'saq beqiyotgan mushundaq bir shaxs. Biroq buning ko'nglida yuksak bir orzusi bor. Yeni mandatchi bir quruq ham xiyoli bor deb o'ylasanglarmi, bo'laydi bu. Boshqalar endi bu vaqtingizda bu Liu Bei'ning mazaq qiladi, zanglik qiladi, ko'z yilmaydi. Hatto o'sha vaqtingizda o'zida bo'lganlik men Haqqan nasabidan degan bu gapmi aksicha boshqalarning o'rimtin qo'zg'amay, bunalik texmishan qildigan va yolg'ondan bir borch turib o'zini Haqqanning nasabida oldi bu deb mandaq shanqo qildigan gapga aylanib ketgan bu gapimichu. Endi biz Liu Bei'ning hayotiga qarasak, Liu Bei'ninki oldingi yarim hayoti ko'pinchimizning hayotiga o'xshaydi. Ko'pincha kishilarningki bir hayot kartinasi Liu Bei'ning hayotiga o'xshaydi. Endi bu yerda nurg'unlar voy bu Uchparchalik haqida qissa tariximsa yolg'on bu deb so'zlaydi. Amaliyot o'ylab qo'ygan Liu Bei'ning hayotidagi qaysi bir ishlar bizning hayotimizda bo'lib boqmagan. Liu Bei'ning oldingi hayoti minglash yil burungi ishlar bo'lsa-mu, bizning hayotimizga o'xshaydi. Biroq bu yerda Liu Bei'ning irodasi hammamizdan kuchli. Bu shu nishoni, shu orzusi uchun irodasidan qat'iy voz kechmagan. Endi Liu Bei'ning bu asardagi qolganlarga selishtirsak, masalan, buni Yuan Shao'dak bir amaliy kuchi, o kip chiqishi o bulam yo'q. Endi Sao selishtirsak, Sao'dak bir katta amaldorning balasi emas, tug'ilgan vaqtning o'zida o'rnida amaldor bo'lib qolmagan bu. Uningdek yuzabrim yo'q. Sunchuandak fuardaymi emas. Tug'ilishga sun jamiyatidan bo'lib qolganlik uchun vashida butun jangdoni egisi bo'lib qolgan emas. Bu ko'pinchimizga o'xshash oddiy bir kishining balasi. Hem işte şu nölden başlayan kurukul iyilikçiligen manda bir şahs. Hem yine nurgullar yetki Liu Bei'nin yeni bir yaptırması sebep Liu Bei nait jığlango, bu doğru jığlaydı dep qaraydı. Doğru. Eserdeki en köp jığlaydıgan batırlarına birisi Liu Bei. Bırak Liu Bei her qıtımlık jığılışta bir çoğun bir meseleni hal kıldı. Liu Bei stratejilik jığlaydı. Bu hem de elikma bazı fırsıldek elikma bütün kutundan tayağı bunda jığılan qoğuşmaydı. Hem de Liu Bei'nin jığılışıga qarap bakın tuncu qıtım nerede jığıldı? Zhang Fei'nin uydan şaptılık qasam içtim burun jığıldı. Tuncu jığısıdılar, Guayu Zhang Fei'larning bir ömürlük kalbini tutib aldı. Ki Jingzhou'da jığıldı. Jingzhou'da jığılgandı, Jingzhou'ni ariyat kaldı. Zhangdong'a verip jığıldı, Sunchuanning ko'ngli tutdi, Sun Shangmei'ni xotulluq ep ketdi. Qarap bakınlar, Liu Bei'nin her bir qıtımlık jığılışı stratejilik jığılaydı. Endi mening fansiyalarımda nurg'un o'g'il erlar va sizlar jığılab bakmaganmi? To'g'ri, erlar ko'zimizda yoshni chiqarmaymiz. Biroq men ichimdan jığılab bakmagan, ichimda jığılıqdak bir adolatsizlik, bir mashundaq ko'ngilsizlik ishlarga uchrab bakmagan deganlar bormi? Biz Liu Bei'dek teshimizga chiqarmaganimiz bilan qolgan o'zimiz bilamiz, shunami? Endi ba'zilar bu yerda Liu Bei'ning soxt mehribon deydi. To'g'ri, mushundaq bir tuyg'uni burdi. Lekin bir odam o'ttirg'i chiqib toki o'lib ketguncha bir umr soxt mehribonlik qila olsa, bu odamni biz yeni soxt mehribon deymizmi? Qaranglar, asarda Liu Bei o'ttirg'i chiqib eng oxirida Lushin tarafidan mag'lub bo'lib, Beido'da vasiyat qoldirib o'lib ketgan jo'g'arlikning hamisida saxta mehribonligini yo'q qilib qo'yib bakmadı. Bir ömür mushunda qila olgan odamni yeni saxta mehribon deymizmi? Ya'ni ba'zilar bu yerda Liu Bei'ni kimni ko'rib shuniga beqinib baqidi, shuni qishib berib oldi deydi. Bizning amaliy turmushimizning normal ish qo'ydi. Bizning kishilik turmushimizning nurg'un ishlarga uchraymiz, boshqalarni biz yoqtirsa, bizga manfaat tegadigan yoki biz o'rganishga tegishlik yoki biz yoqtirgan bir ishlar olsa, biz bu nurg'un kishilar bilan tunishimiz, nurg'un kishilar bilan do'st bo'lamiz, uni qishib berib baqamiz. Endi uning ustiga Liu Bei'ning zamonasiga mushundaq ansiz zamonga Liu Bei'ning qilganimi xato degil olmaydi. Onun ustiga Liu Bei qaysi birisini qishib verib shu kishiga yordam qilib baqmadi. Shundami ya? Endi nurg'unlar shuninglar Uchparchalik haqida qissatki bu yerda Liu Bei'ni mag'lub bo'lgan, jon birlik keltiramdi, Liu Bei yoxidi mag'lubiyatchi bu deydi. Liu Bei'ning boshlanish nuqtasi qarab baqli. Liu Bei bir odatdagi bir borchdi. Bayada odatdagi bir borchidan endi oxirlash nuqtasi qanday bo'ldi? Baydada o'lib ketganda Sanfin Tianshan jonning 3dan 1ni egallab, garchi
shunga mag'lub bo'lgan bo'lsa-mu, u odam hayotining oxirida masalan savdo, tijorat desa kim mag'lub bo'lib boqmagan kim bor? Lekin shundaq cho'ng mag'lub bo'lgan ahvol ostidami o'zining bolasi Aduga jonining 3dan 1ni berdi. Jonining 3dan 1ni egallab, mushuni o'g'liga miros qoldirib, ananikin o'lib ketdi. Endi mush mag'lub bo'lganlikmi? Masalan, sizlar bizmi o'lib ketishdan burun butun dunyodagi demayli, butun Jungodagi demak turli, butun Shinjongdagi eng katta 3 korxonaning birisi qilib, hech bo'lmasa o'zimiz turayotgan shahar, noya mayli Qashqar yoki Xotan yoki Puchadagi eng danqova 3 oshxona restoranning birisini yoki eng danqova korxona yoki eng katta tallavozorning birisi, shu rayondagi oldingi 3ning ichiga kirdigan shunday bir korxonani qurib, o'lib ketishdan burun o'zimizning balsiga shuni miros qoldirib ketsak, biz hayotimizda mag'lub bo'lgan bo'lamizmi? O'z jamiyatimizga xil katta bir shaxsga aylanamiz. Shundaymi ya? Demak, bu yerda Liu Bei mag'lub bo'lmadi. Hech bo'lmasa men shunda qarayman. Endi Liu Beining Xaqan tog'isi bu Xaqan nasabi degan nom aniq faktlar yo'q. Pallarning balasi, Kunning balasi degan bir jamiyat shajarasidan hukm qildi-ku buni. Cho'qim to'g'rilishini atayın. Biroq Liu Beining shu o'ttiga chiqqandan tortib o'lib ketkichi bo'lgan butunlay shu Han Xaqanlik bo'lgan bir sodiq yuragi. Butun hayotida men o'lib ketsam mayli, xalqdan voz kechmayman. Xalq meni tashlab ketsa mayliki, biz bu yerga fuqarolarni tashlab ketish bo'lmaydi degan mushundaq bir aqidasi, mushundaq bir yuragi bo'lganligi uchun, shuning uchun berilgan bir nomniki deb o'yladim. Unda sizlar qanday o'yladinglar? Liu Bei'ni yoqtirdiganlar, penglunchiga bir penglunchi beqinglar. Rahmat.